Unda nega meni chaqmoq yondirmaydi? Nega yer, zamin qahriga yutmas? Hali meni bu yerda nevaralarim ko'p marta koptok o'ynashadi. Yo'q dema, ol, ol. Yo'q, olmayman, nega olar ekanman? O'zimizniki bo'la turib, o'zimiznikini o'g'irlaysanmi? Buqoq. Sol. Nimaga ketadi? Ixalayni, sendan ayrilib qanday yashayman endi? Seni yeyman degan ekan, quyon yalinib unga yig'labdi. Voy, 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 voy. Voy! To'xta, ey parovoz, shoshma bir nafas. Konduktor, tormozni bosib tur bir dam. So'nggi bor onamga salom beraymen. Meni ko'rib qolsin mehribon onam. Maftun bo'ldim, maftun bo'ldim go'zal bir jononga. Voy, oying o'rgilsin, Azimjon. Keldingmi, bolam? Ho, to'xta. O'sha jodugaringdan kechmaguningcha diydoringni ko'rmayin. Yo'qol. Dalil iqror. Ro'molcha. Ro'molcha. Yoningda bo'lsa qaytarib bersang. Yo bu yoqda yo'qotib qo'ysang, yo xotiningni qo'liga tushsa, janjal chiqarib yuradi. Ey chin iboli qahramonim, oh, chabdast qochib qolding isnoddan tayin. Birgina umidim nabiramdan. Vatanimdan bir siqim tuproq olib kelsa bo'lgani. Kino, teatr va adabiyot haqidagi eksklyuziv kontentlar uchun obuna bo'ling.